Oldingi dasturlarimiz orqali xabar berganimizdek, Urganch markaziy chiqindi poligonida rekultivatsiya ishlari amalga oshirilmoqda. Chiqindi uyumlari tekislanib, ustidan tuproq yotqizilyapti. Jarayonga tegishli tashkilot va korxonalar xodimlari, qo'shimcha kuch va texnikalar ham jalb qilingan. Ish surati ham qizg'in. Dasturimizning dastlabki lavhasi ayni mavzuda. Obodlik bor joyda insonlar kayfiyati yuqori, salomatligi mustahkam ishida unum bo'ladi. Xabaringiz bor, joriy yilning 2-fevral kuni davlatimiz rahbari ishtirokida chiqindilar bilan ishlash tizimi va ekologik holatni yaxshilash yashil makon umummilliy loyihasini amalga oshirish bo'yicha video selektor yig'ilishi o'tkazilgan edi. Unda berilgan topshiriqlar ijrosi yuzasidan joylarda bir qancha chora-tadbirlar o'tkazilyapti. Bugungi kunda Xorazm viloyatida 15 ta chiqindi poligoni bo'lib, ulardan 11 tasi maishiy chiqindiga, bittasi qurilish chiqindilariga mo'ljallangan. Urganch tumani Oybu qishlog'i hududida joylashgan Urganch markaziy chiqindi poligoni 1980-yilda tashkil etilgan bo'lib, 15 gektar maydonda joylashgan. Bu yerga Urganch shahri va Urganch tumanidan kuniga 200 tonnadan ziyod maishiy chiqindi olib kelinar edi. O'tgan davr mobaynida ushbu maydonda katta hajmdagi, ya'ni 1 million tonnadan ziyod chiqindi to'plangan. Endilikda bu yerda rekultivatsiya ishlari amalga oshirilib, chiqindi tuproq bilan ko'milmoqda. Bu orqali chiqindi maydoniga yaqin hududda yashovchi aholining ko'p yillik muammosi hal etilyapti. Mana shu yerga ko'chib kelganimizga 5 yil bo'ldi. 5 yildan buyon shu chiqindi poligonini zararidan dim qiynalar dedik. Xuddi dim yomon. Yonadi, shu tutuni yomon keladi. Shu ekologik holati dim yomonadi. Biz bu bo'yicha dim ko'p murojaat etdik. Chiqindi poligoni butkul tugatilyapti. Mana shu yerda yashayotgan aholi juda xursandmiz. Tegishli tashkilotlar vakillaridan iborat ishchi guruh shakllantirildi. Hozirda poligonda belgilangan ishlar 52 yaqin maxsus texnika yordamida amalga oshirilyapti. Yuk mashinalari tomonidan belgilangan yerdan tashilayotgan tuproq va qum tekislangan chiqindi uyumlari ustiga to'shalmoqda. Bu poligon barchamizga ma'lum, 40 yil davomida tasarruf qilinadi. Shu viloyatda Urganch shahri va Urganch tumanidan chiqayotgan chiqindilarni qabul qiladi. Bugungi kunda 1 million tonnadan oshgan bu yerda joylashtirilgan chiqindilar miqdori. Demak, bu tadbirni, bu rekultivatsiyani amalga oshirishimiz uchun bizga 70 ming kub tuproq talab etiladi. Shu tuproqni biz 3,5 mingta qatnov bilan amalga oshirib, shu rekultivatsiya ishlarini ta'minlashni rejalashtirganmiz. Hatto o'ylaymizki, buning natijasida atrofning muhofazasi, atmosferaga tashlanayotgan zaharli gazlar va chiqindilarning atrof muhitga ta'sirini bartaraf qilamiz. Amalga oshirilayotgan bu kabi ishlardan ko'zlangan maqsad chiqindilardan hosil bo'ladigan zararli gazlarni kamaytirish, ekologik holatni yaxshilash, chiqindilar yonishining oldini olish. Shuningdek, poligonga yaqin hududda yashovchi aholining yaxshi yashashiga ta'sir etuvchi salbiy omillarni bartaraf etishdan iborat.